Assalomu alaykum hurmatli do'stlarimiz. Kuzov bo'yicha juda ham ko'p savollar beryapti. Kuzov olganimizda kapot bilan bagaj bo'ladimi? Hamma narsasi bo'ladi komplekt. Mana bu danniy bo'lgan avtomobil ozgina DTP bo'lgan, orqasi g'ijimlanib ketgan. Klient uje buni vastanovleniye kastafravka bermayman dedi. Yangi kuzov qilib beringlar deydi. Yangi kuzov mana ustanovka qilinmoqda. Ustanovka ham bizada bo'ladi, kuzov sotib olish ham bizada bo'ladi. Prosta tak biz kuzovni sotmaymiz. Shuni inobatga olinglar. Chunki bizada usulga, biz remont qilib, joyiga yig'ib berishimiz kerak. Prosta tak sota olmaymiz Uzavtoda. Mana yangi kuzov, hozir avtomobil yig'ilyapti. Kapot hammasi zavodskoy kraska bo'ladi. I dokumentatsiya bo'yicha bemalol telefon qilasa, men nomer ukazatib qo'yaman. Qanaqa savollar bo'lsa, hammasini aytib berishadi. Masalan, mokri Cobalt mana bu DTP bo'lgan, sizlarga oq kuzov ham qilib berishadi masalan. Har xil rang tanlash imkoning bor sizlarda. Yangi deb bo'ladi, hech qanaqa bu pustoy kuzov oldi bo'yalmaydi. Zavodskoy уже kraskalangan keladi. Price list qo'yib qo'yganmiz. Qolganini telefon qilib bilib olaverasizlar.